Bunaqasi fanda первый раз bo'lishi. Bolam tug'ilmadimi? Tug'ildi, Hasan muddatidan oldin tug'ildi, lekin Husan chiqmayapti. E, shunaqasi ham bo'ladimi? Подожди, qarang, o'rtada pauza, nimadir telefon bo'lib qolmaganmidi? Qachon? Bolani olib kelishingizni. Yo'q, bog'on shug'ulisi to'g'ri olib keldi bu yoqqa. Qachon tug'iladi bu? Xotiningizni dardi kelmayapti. Примерно через неделю tug'ilishi mumkin. Еще не знаю, Бог знает. Bir hafta? Да. Changitma. Mayli. Bu darding kelmadimi hali? Ha, yo'q, hali kelgani yo'q. Qachon keladi bu? Chiqqisi kelmayaptimi? Nima? Voy! Keldi. Keldi shekilli. Man, man, yur, yur. Bog'on shug'ulini olib kel. Arabada olib boring, xotin. Ha, chuqur chiqib bozor. Chuqur chiqib bozor. Ha, ha, ha. Voy, Hasan, namchi tezda. Tezman, man zo'rman. Ha, kuchliman. Voy, qayerga ketdi? They told him, don't you ever come around here. Don't wanna see your face, you better disappear. The Husan qara tez o'tdi. Shavada qildik-yu, qarindoshlar urg'ayman mahalla deylar, Xudoni oldida. Hasan, uka, to'g'rimizmi, namchi sekin? Yo'q, u to'g'rimiz emas, просто men bir hafta undan vaqtliroq tug'ilganman, shuning uchun tez gapiraman, tez harakat qilaman. Hamma narsa menda tez, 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 tushundingmi? Husan bo'lsa bir hafta keyin tug'ilgan, shuning uchun hamma narsa kech yetib boradi unga. Hasan, sal qoldida. Ming bor uzr, sal adashdim Hasan. Haqiqatdan to'g'rimiz ekan. Hozir buni uyatsiz joyi boshlanadi, men ko'rmayman. Sí, mi amor. Vamos al cielo juntos. Yo te llevaré. Ey, tezlikni qara. Namuncha tez san bolam, san sekinroq. Medoting qara menga. E, uyatsizlar o'pishib yotibdi. E, ko'rmanglar, ko'zinglarni yuminglar. E, Hasan televizorni o'chir, e, jinni. E, buningizga kecha ko'rgan kino endi ta'sir qilyapti. sweet dreams are made of these. Who am I to Bo'ldi ana. To'xta, jinniroqmisan, nima qolsan? Moyka qilmaymizmi Hasan? Voy, yudir bo'ldi, kuchi kelyapti, ketyapti uyga. Moyka qilaylik, sal ko'rishib. Voy, kelib ketyapti uyga. Yu deding-ku o'zing. Olma bu yoqqa, qoch. Komil chiqqan bog'changiz, maktabingiz, urg'aymog'ingiz, mahallangizdan hammasini surishtirdim, karnez turnay, tog'ora pog'ora, mers mers to'g'ridan gaplashdim. Ertaga to'y. O, ertaga bo'lsa zo'r bo'laydi. E? Tengi chiqsa tekinga ber degan. Atir patirlar istaylar, ertaga to'y bo'ladi. Xo'p. O, muncha zo'r. Millatni 2 soatdan beri bitta gap eplab gapirolmaydi. Mayli, shu ham yo'q edi-ku, bola o'zingni bos. Gapirasizmi? Shu nimaga kelganimni eslolmayapman. Mayli, ungacha sizga o'zimni tanishtirib turaman. Men shu Namangandagi Turan xalqaro universitetida o'qiyman. Yuring, bo'lmasam ichkarilarni ko'rsatay sizga. Men to'ydan keyin ota-onangiz bilan yashamayman. Katta xolangiz bilan yashaysizmi? Yo'q, katta xolam bilan emas, конечно. Bu yerda yaxshi o'qigan talabalarni chet eldagi nufuzli universitetlarga 100% grant asosida o'qishga yuborishadi. Man bo'lsa yaxshi o'qiyman. Shuning uchun birga chetga ketamiz. Allo, eshityapsizmi? Yuring. Turing. Allo. Assalomu Turing. alaykum. Qarang, man Yaponiyaga jo'natolmaysizmi? Nima qilish kerak o'tdi? Nima hal qilish kerak? Bizani o'qishimizdan praktikaga Yaponiyaga jo'natyaptilar, o'ylagan beri ekan. Bo'ldi, всё, biletni olamiz, chemodanlarni tayyorlaymiz, uchamiz, ketamiz. Vah, joningdan tezligingga ko'z tegmasin. To'y yaxshi o'tdi. Endi bolalarim chimildi. Husan, o'g'lim, kirgaylik, bo'shashmagin, qo'rqmagin. Ada bo'ldi, hammasi cho'tki. Bo'ldimi? Unda Husanga tushuntirma. Tillarni ko'rsatib qo'y kelinlarga, xo'p? Oyoqda yaxshi o'tiringlar, men bo'ldim, ishga ketaman. Voy vilayda yuzimni teshchamga. Hasan! Bo'ldi, men tushundim. Tayyorman yeyish uchun. Ichkarida bo'laman. Sohibaxon, ichkarida bo'laman. Voy. Choy ichasizlarmi? Endi tushundim.